Bugungi kunda yurtimizda xalqaro aloqalarni kengaytirish, xorijiy davlatlar bilan o'zaro manfaatli hamkorlikni yo'lga qo'yish borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Ayniqsa, ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyot, mehnat munosabatlari, kasb-hunarga o'qitish va bandlikni ta'minlash sohalarida xalqaro tajriba almashuviga katta e'tibor qaratilmoqda. Shu jihatdan Janubiy Koreya delegatsiyasining Samarqand shahriga tashrifi xalqaro hamkorlikning amaliy namunasiga aylandi. Janubiy Koreya iqtisodiy, ijtimoiy va mehnat kengashi raisi boshchiligidagi delegatsiya Samarqand temir yo'l vokzalida tantanali ravishda kutib olindi. Shundan so'ng mehmonlar Samarqand shahridagi kasbiy ko'nikmalar mintaqaviy kasb-hunarga o'qitish markazi faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. Tashrif chog'ida mehmonlarga mazkur markazda yoshlarni zamonaviy kasb va ko'nikmalarga o'rgatish, mehnat bozorining dolzarb ehtiyojlariga mos kadrlar tayyorlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar haqida batafsil ma'lumot berildi. Shuningdek, mehmonlar zamonaviy uskunalar bilan jihozlangan o'quv xonalari, amaliy mashg'ulotlar uchun yaratilgan shart-sharoitlar, o'quv jarayonining mazmuni va metodik yondashuvlar bilan yaqindan tanishdi. Tashrif doirasida ijtimoiy mehnat masalalari bo'yicha 3 tomonlama sheriklik kelishuvi imzolandi. Unda Bandlik bosh boshqarmasi, Savdo-sanoat palatasining hududiy bo'limi, Kasb uyushmalari federatsiyasi viloyat kengashi vakillari hamda koreyalik mutaxassislar ishtirok etdi. Uchrashuv davomida ijtimoiy mehnat sohasida 3 tomonlama hamkorlikni mustahkamlash, kambag'allikni qisqartirish, aholini ish bilan ta'minlash bo'yicha tajriba almashish, o'zaro manfaatli loyihalarni amalga oshirish masalalari muhokama qilindi. Hozirgi tashrifimizning asosiy maqsadi O'zbekiston va Koreya kasaba uyushmalari o'rtasidagi o'zaro hamkorlikni yanada mustahkamlash, munosabatlarni yangi bosqichga olib chiqishdan iborat. Bu yo'nalishda bizda mavjud hamkorlik aloqalarini chuqurlashtirish va yangi tashabbuslarni ilgari surish rejamiz bor. Tashrifimiz davomida biz Samarqand kasbiy ko'nikmalar markazining faoliyati bilan tanishdik. Mazkur markazga bo'lgan qiziqishimiz anchadan buyon mavjud edi. Bugun ushbu markazga tashrif buyurishimizdan mamnunmiz. Ayniqsa, u yerda yaratilgan shart-sharoitlar, mavjud infratuzilma va o'quv jarayonlari bilan yaqindan tanishish biz uchun muhim bo'ldi. Markaz jamoasi tomonidan iliq kutib olindik. Ko'rganlarimizdan mamnun bo'ldik. Qisqa muddatda fuqarolarni zamonaviy kasblarga o'qitish uchun bu yerda zarur texnik baza va o'quv muhiti yaratilgan. Bu albatta Koreya va O'zbekiston o'rtasidagi samarali hamkorlik natijasi sifatida e'tirofga loyiqdir. Ma'lumki, Koreya iqtisodiyoti asosan ishlab chiqarishga yo'naltirilgan bo'lib, yirik sanoat korxonalari faoliyat yuritmoqda. Hozirda ko'plab O'zbekiston fuqarolari ushbu sohalarda mehnat faoliyatini olib bormoqda. Kelgusida esa biz ushbu yo'nalishdagi hamkorlikni kengaytirgan holda yangi ish o'rinlariga O'zbekiston fuqarolarini jalb etish bo'yicha aniq rejalarni ishlab chiqamiz. Shundan so'ng delegatsiya a'zolari Samarqand shahrining tarixiy obidalari va diqqatga sazovor maskanlarini ziyorat qilishdi. Jumladan mehmonlar Amir Temur maqbarasi, Registon maydoni hamda boshqa me'moriy yodgorliklar bilan yaqindan tanishdilar. Markaziy Osiyoning eng qadimiy va maftunkor shaharlaridan biri bo'lgan Samarqandga tashrif buyurganimizdan juda mamnunmiz. Bu qadimiy zaminning boy tarixi, madaniy merosi va bugungi zamonaviy qiyofasi bizda katta taassurot qoldirdi. Shahar o'z nomiga munosib ravishda tarixiy obidalarga, ilm-ma'rifat maskanlariga boy ekani bizda katta qiziqish uyg'otdi. Ushbu tashrifimizning asosiy maqsadi O'zbekiston Respublikasi Kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi, Kasaba uyushmalari federatsiyasi va boshqa hamkor tashkilotlar bilan 3 tomonlama kelishuvlar orqali o'zaro hamkorlikni mustahkamlash, kasb-hunar ta'limi va mehnat munosabatlari sohasida tajriba almashishdan iboratdir. Janubiy Koreya delegatsiyasining Samarqandga tashrifi ikki tomonlama hamkorlik aloqalarini mustahkamlash, kasb-hunar ta'limi va mehnat sohasida o'zaro tajriba almashish yo'lida muhim qadam bo'ldi. Uchrashuvlar va imzolangan shartnomalar kelgusi hamkorlik uchun mustahkam asos yaratdi. Xizmat qiladi. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi saroyida mamlakatimizda faoliyat ko'rsatayotgan ijtimoiy mehnat masalalari bo'yicha Respublika 3 tomonlama komissiyasi hamda Koreya iqtisodiy, ijtimoiy va mehnat kengashi delegatsiyasi vakillari uchrashuvi bo'lib o'tdi. Ta'kidlash zarurki, Koreya iqtisodiy, ijtimoiy va mehnat kengashi raisi Gi Seop Kwon boshchiligidagi delegatsiyaning tashrifidan maqsad O'zbekistondagi ijtimoiy mehnat masalalari bo'yicha Respublika 3 tomonlama komissiyasi faoliyati bilan yaqindan tanishish hamda bu borada mamlakatimizda to'plangan boy tajribani o'rganishdir.
알aikum. 저는 삼자위원회 Men Koreya kasaba uyushmalari federatsiyasi kotibi sifatida shuni aytishim zarurki, bugun imzolangan anglashuv memorandumi ikki tomon uchun ham birdek ahamiyatga ega. Bugungi uchrashuv va qo'shma seminar ushbu memorandumda ko'zda tutilgan masalalar yuzasidan hamkorlikning ilk qadami bo'ldi. Ushbu hamkorlik ikki mamlakat uchun ham samarali natijalar beradi. Xususan, uch tomonlama hamkorlar uchun ham dolzarb ahamiyatga ega bo'lgan mazkur memorandum ikki mamlakatda uch tomonlama muloqotni yanada rivojlantirish, bu borada to'plangan ijobiy tajribalarni ommalashtirish, samarali bandlikni ta'minlash va xodimlar ijtimoiy himoyasini ta'minlash borasidagi ishlarni yanada kuchaytirishga xizmat qiladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining bu boradagi sa'y-harakatlari, xalqaro tadbirlar, turli davlatlar bilan yo'lga qo'yilgan samarali hamkorlik aloqalarida yaqqol namoyon bo'layotgani hamda o'zining ijobiy natijalarini berayotganining guvohi bo'lmoqdamiz. Meni juda quvontirgan jihatlardan yana biri O'zbekistondagi ijtimoiy mehnat masalalari bo'yicha uch tomonlama munosabatlarning tobora rivoj topib borayotganidir. Afsuski, hozirda Janubiy Koreyada bu unchalik shakllanmagan va bu tizimni o'z yurtimizda ham takomillashtirish harakatidamiz. Shundan so'ng ijtimoiy muloqotni yanada rivojlantirish va mustahkamlash mavzusida o'tkazilgan qo'shma seminar davomida, jumladan ijtimoiy muloqot orqali milliy raqobatbardoshlik va mehnatni boshqarish munosabatlarini oshirishning namunali misollari bu boradagi tahlillar yuzasidan muhokamalar bo'lib o'tdi. Xo'sh, bunday yondashuv amaliyotda qanday natijalar beryapti? Ushbu savolga javob olish maqsadida mehmonlar Toshkent shahridagi korxonalarning birining boshlang'ich kasaba uyushmasi qo'mitasi va ish beruvchi o'rtasidagi ijtimoiy sheriklik va ijtimoiy muloqot tizimi, jamoa shartnomasining mazmun mohiyati va ushbu lokal hujjat orqali xodimlarning ijtimoiy-iqtisodiy manfaatlari va mehnat sohasidagi huquqlarini himoyalash, mehnatni muhofaza qilish borasidagi amalga oshirilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishdilar. Koreyada ham ko'plab mashina zavodlari bor. Bu zavodda ham ulardan qolishmagan holda ilg'or texnologiya mavjud ekanligini va shu bilan birga xodimlarga qulay sharoitlar yaratib berilganini ko'rdik. Bu uch tomonlama hamkorlik doirasida amalga oshirilayotgan ishlarning amaldagi ijobiy natijalarini yaqqol ko'rsatib turibdi. Keng qulay muhit, zarur va zamonaviy shart-sharoitlar, mehnat muhofazasi, bularning barchasi yaxlit tizimda o'z aksini topganligining guvohi bo'ldik. Qolaversa, ushbu sohadagi yutuqlar zamirida mamlakatingiz prezidentining inson qadrini ulug'lashga qaratilgan tashabbuslari mujassam. Biz buni o'z ko'zimiz bilan ko'ryapmiz va juda xursandmiz. Xuddi shunday uchrashuv Toshkent viloyatidagi mas'uliyati cheklangan jamiyatlardan birida ham tashkil etildi. Har qanday korxonaning iqtisodiy o'sish ko'rsatkichlari ilg'or tajriba, zamonaviy texnologiyalar, innovatsiya va malakali kadrlar bilan bog'liq. Mazkur jarayonda xodimlar uchun xavfsiz va munosib mehnat sharoitlarini yaratishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Janubiy koreyalik mehmonlar Chirchiq shahridagi ushbu tekstil korxonasi misolida ham bunga yana bir bor amin bo'lishdi. Kasaba uyushma qo'mitasi va ish beruvchi ijtimoiy sherikligida mehnatkashlar uchun yaratilgan shart-sharoitlar bilan tanishuv jarayoni delegatsiya a'zolarida katta taassurot qoldirdi. Sanatoriylarga bepul yo'llanmalar, turli sayohatlar, tushlik transport, hammaliga bepul. Men bu imkoniyatlardan juda ham mamnunman. Shuningdek, ijtimoiy mehnat masalalari bo'yicha Toshkent viloyati hududiy uch tomonlama komissiyasi a'zolari bilan suhbat o'tkazildi. Samarqand viloyatidagi tashkilotlar bilan tanishuv jarayonlari Samarqand shahar ishsizlarni kasb-hunarga o'qitish markazi KOIKA faoliyati bilan tanishishdan boshlandi. Samimiy ochiq muloqot asnosidagi suhbat Samarqand viloyatidagi hududiy uch tomonlama komissiyasi a'zolari bilan ham bo'lib o'tdi. Ijtimoiy mehnat sohasi uchun malakali kadrlarni tayyorlashga yo'naltirilgan O'zbekiston kasaba uyushmalari Federatsiyasi Mehnat va ijtimoiy munosabatlar akademiyasida yoshlar uchun yaratib berilgan zamonaviy sharoitlar ham mehmonlarda katta qiziqish uyg'otdi. Bu boradagi ijodiy ilmiy izlanishlar, talabalarning o'qishga bo'lgan kuchli intilishlari yangi O'zbekiston oldida turgan katta maqsadlariga hamohang ekanligi mamnuniyat bilan e'tirof etildi. Umuman har bir manzil, har bir uchrashuv mehmonlarning hayratini oshirib, yorqin taassurotlarini inom etdi. Hayotimiz yildan yilga va kun sayin yaxshilanib, yangilanish va ijobiy o'zgarishlarning epkin shabbodasi har bir yurtdoshimizning ko'ngliga yanada ko'proq ishonch bag'ishlab, ona vatanga bo'lgan muhabbat tuyg'usini jo'sh urdirmoqda. Buni birgina mehnatkashlar va ularning oila a'zolarini sog'lomlashtirish va dam oldirish yo'nalishida yaratilayotgan jahon standartlariga mos sharoitlar misolida ham ko'rish mumkin. Mehmonxona tipidagi Sevarsoy sanatoriysi O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tizimidagi 31 ta sihatgohlardan biridir. Bundan tashqari mamlakatimiz kasaba uyushmalari federatsiyasi tasarrufida 100 ga yaqin bolalar sog'lomlashtirish oromgohlari faoliyat ko'rsatmoqda. Sevarsoy
Tabiat qo'ynida joylashgan bu sanatoriy juda chiroyli ekan. Vaqtimiz bo'lganida bu yerda yana bir muddat qolib, bajonidil hordiq chiqarar edim. Ishchi xodimlarning ta'til vaqtlarida shunday shart-sharoitlarga ega maskanda dam olishlari uchun O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan yaratilgan imkoniyatlar tahsinga sazovor. Bu borada O'zbekistonni namuna sifatida olib, bizlar ham ishchilar dam olish maskanlarini ko'plab barpo etishimiz kerakligini angladim. 3 tomonlama hamkorlik bo'yicha tajriba almashish asnosida mamlakatingizda mazkur yo'nalishda qo'lga kiritilgan ko'plab yutuqlar, jihatlarni o'rganmoqdamiz. Biz uchun bu nihoyatda zarur va foydali. O'zbekistonda ishchi xodimlarning ijtimoiy-iqtisodiy manfaatlari va mehnat huquqlarini himoyalashga qaratilgan e'tibor juda katta ekanligiga amin bo'ldik. Demakki, kelgusida bu boradagi hamkorlikni yo'lga qo'yish samara beradi deb o'ylayman. Hozirgi paytda iqtisodiyot va sanoat yo'nalishida Koreya Respublikasi bilan O'zbekiston o'rtasida hamkorlik jadal rivojlanmoqda. Prezidentingiz olib borayotgan odilona siyosat tufayli barcha sohalar rivojlanib borayotganini butun dunyo hayrat bilan kuzatib turibdi. Har bir kun yangi natijalar va yutuqlarga boy. Misol uchun, yaqinda futbol bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi ilk bor jahon chempionatiga yo'llanmani qo'lga kiritganidan barcha qatori biz ham nihoyatda xursand bo'ldik. Va bu kabi tarix zarvaraqlarda o'zining yorqin izini qoldirayotgan voqealar jadal rivojlanish va taraqqiyot yo'lidagi dadil qadamlardan darak beradi. Janubiy Koreya delegatsiyasi a'zolari Toshkent va Samarqand shaharlarining tarixiy obidalari, diqqatga sazovor joylarda ham bo'lishib, yorqin ta'sirotlarga ega bo'ldilar. Bir necha kunlik tashrif nihoyatda samarali kechib, sohadagi o'zaro manfaatli aloqalarni rivojlantirishda muhim qadamlar tashlandi.